Yana bir O'zbek Jenevada Borussiya Xolotni rekord summaga sotadi. Ancelotti Mbappening transferi haqida gapirdi. Arsenal antirekordini takrorladi. Assalomu alaykum. Millionlar o'yinining ichki va tashqi tomonidagi bor gaplar bilan eng birinchilardan futbol olaman. Tezkor futbol darasidan chetda qolmang. Endi biz Telegramda kanalga o'tish yo'lagi ofitsialni turibdi. Jenova o'zbek futbolchisini olish fikridan voz kechmadi. O'zbekistonlik futbolchilarning Yevro hududida mamlakatlarda chempionatlarga ko'chib o'tishi o'zbek futbolining yutug'i sifatida baholash mumkin. Ayniqsa Eldor Shomurodovning A seriyadagi muvaffaqiyatli harakati ortidan o'zbek futbolchilarining mutaxassislar, agentlar va skautlar tilida doston bo'layotgani borga. Yaqinda Jenova mutasaddilari Paxtakorning yosh himoyachisi Ibrohim Xalil Yo'ldoshevni transfer qilayotgani va futbolchimiz Genoliklar bilan shartnoma imzolagandan keyin Yevropadagi jamoalardan biriga ijaraga berish haqida xabarlar tarqalgan edi. Endi bu yoqqa ko'p narsa Ibrohim Xalil Yo'ldoshevning o'ziga bog'liq bo'ladi. U ham Eldor Shomurodov singari o'z oldiga qo'ygan maqsadi sari tinimsiz intilsa va bu yo'lda har qanday mashaqqatni yengib o'tsa, unga ham kuchli beshlik chempionatlari yo'li ochilib boraveradi. Futbol jozibasi davom etadi. APL shiddati, La Liga qudrati, A seriyaning kutilmagan bahslari. Millionlar o'yini tomosha qilib pul ishlang. Kompaniyaga o'tish yo'lagi kommentariyada. Yangi ro'yxatdan o'tganlar uchun 100% bonuslar taqdim etiladi. PSG Borussiya Xolotni 200 million yevroga qo'yib yuboradi deb hisoblamoqda. PSG Dortmundning Borussiya klubi hujumchisi Erling Haalandni yozda xarid qilmoqchi. Fransiya klubi Dortmund klubini 200 million yevrolik taklif bilan qo'ndirish mumkin deb hisoblamoqda. Qayd etish kerakki, Norvegiyalik yuqori maosh so'raydi. Uning agenti bo'lmish Mino Raiolaning ham to'lovi katta bo'ladi. Ammo PSG klubi bu kelishuvni tashkil qilish uchun mablag'dan bosh tortmaydi. Eslatib o'tamiz, kelasi yozda Haalandning Borussiya bilan shartnomasiga ko'ra uning tovon puli 75 million yevro bo'ladi. 21 yoshli forward joriy mavsum Bundesliga doirasida 3 ta o'yinda maydonga tushib, 3 ta gol urdi va 2 ta golga uzatma amalga oshirdi. Ancelotti Mbappening ehtimoliy transferi haqida gapirdi. Real bosh murabbiyi Carlo Ancelotti PSG hujumchisi Kylian Mbappening Madrid klubiga o'tishi mumkinligi haqida savollarga javob berdi. Mbappening Realga o'tishi nimani anglatadi? U zo'r futbolchi, lekin bizning tarkibimizda juda ko'p ajoyib futbolchilar bor. Umid qilamanki, ular eng yaxshi formada va o'z saviyasini namoyish etadi. Faqat shuni aytishim mumkinki, Realni boshqarish dunyodagi eng nufuzli va katta klublardan biriga murabbiylik qilish demakdir. Bu nafaqat katta mas'uliyat, balki hayajonni ham baxsh etadi. Avvalroq PSG Mbappe uchun Realning 170+10 million yevrolik ikkinchi taklifini ham rad etgani va uchinchi taklifga tayyorgarlik ko'rayotgani haqida xabarlar berilgandi. Arsenal 1954-55 yilgi mavsum anti-rekordini takrorladi. Manchester City APL 3-chi turdan o'rin olgan uchrashuvda Arsenalni yirik 5-0 hisobida mag'lub etdi. Arsenal Premier Ligada oxirgi o'rinni egallab turibdi. Har 3 uchrashuvda ham mag'lubiyatga uchragan va bitta ham gol urmagan. Londonliklar 1954-55 yilgi mavsumdan buyon birinchi marta musobaqa boshlanishida 3 uchrashuvda ham mag'lub bo'lishdi. Shuningdek, kanadalar Premier Liga tarixida dastlabki 3 ta uchrashuvda 0-9 hisobda mag'lub bo'lgan ikkinchi jamoaga aylandilar. Ilgari bunday sharmandalik natija Wolverhamptonga nasib etgan edi. Hozircha bor shu. Siz eng yaxshilariga loyiqsiz. Joningiz sog' bo'lsin. Futbol olami yana qaytadi.